Meni politsiyalar o'tgan videodagi qismini ikkinchi qismi bu. Meni politsiyalar ushlab qolishdi. Manimcha youtuberda shekilli. Chiqavering. Cho'ntagingizni tekshiramiz, bu yoqda. Mashinani tashlang. Mumkin emas, bu qamoqxonada hech narsa olib qolish mumkin. Siz ham youtubermisiz deyman. Men ham youtuberman. Mana bu gaz mashinasi chiroyli va katta ekan. Bu gaz mashina emas, bu hujumchi BMP. BMP. Ichida esa kuchli jangarilarimiz yuradi. Ya, mayli kiring. Kiring. Kirasizmi? Siz uchun ikkita eshik ochib turibman. Xo'p, tanishtirishim kerak. Mana bu sotuvchilarimiz. Xo'p, Biladimi bular? yo, mana bu ombor, sizlarga kirishga mumkin emas. Mana bu yerni bo'lsa qazib bo'lmaydi. Qazib chiqib ketaman deb o'ylamang. Qazsa bo'ladi, lekin politsiya 17 apalarimiz turibdi. Yerni qazishingizga yo'q qilib yuboradi sizni. Va mana bu yotoqxonalar, mana bu to'g'rida esa Men hali kirmadim. mana bu to'g'rida esa oshxona turibdi. Mana bu yerda musor va mana bu bizning xona, politsiyaning xonasi. Mana bu yerda jitellar yotog'i va mana bu yer, mana bu xona sizniki. Mana bu yerga kirishingiz mumkin. Ha, yana sizga bir gap. Bu yerda sizga ishlar aytiladi, o'sha ishlarni bajarishingiz kerak. Kiyim bormi menga? Sizga kiyim qishda beriladi. Ha, Men bir tarixda O o'tdim. Yaxshi, yaxshi. Ja, ha, parkur. O'tolmadim. Ha, o'tolmayman. Men politsiyachiman просто. O'ynashib o'tirmayman. Eshik ochib qo'y. Mayli, bu yerda turish mumkin emas. Endi pastga tushing. Ha, bittaga chiqsa bo'larkan. Ha, chunki meni cho'ntaglarimda og'ir narsalar bor. Mana bu bloklar siz bergan musor. Mana bu yerdan sakrar ekan. Musorni tashlab yuborish kerak kallaga. Cho'ta bugun tashlanmaydi shekilli bu narsa. O, mana ishlab ketdi. Endi chiqib ko'ray. Buni ham ishlash qiyin ekan. O'rgataman. Politsiyaga o'rgatayin. Mayli, sizga bugungi ish bor. Bo'pti, yuring, bitta chiqib ko'raylik. Ey, sizga ish bor, to'xtab Mana turing. Qayerga ketyapsiz? Pastga tushing. Politsiyaning gapi bu. Ish bor sizga. Ye. Hop, mana bu sizga pallakka kirkani kim oldi bildi. Ha, mayli, men tashqariga chiqib keray. Ey, yuring siz ham tashqariga. Nima bekor turibsiz? Yuring. Sizga ish bor dedim-ku, yuring, yuring, yuring. Tezlikda, tezlikda, tezlikda. Chiqing. Qochib ketishga urinmang. Alpachilarimiz bor, qo'rqmasdan. Tashqariga chiqamiz. Aham, bu yoqqa yuring. Meni xonim. Meniki ham ochgan, lekin mayli yuring ovqatlanib, ovqatlanib oling. Yoki ishga chiqamiz. Kuzatib yurish kerak. Ha, mana bu sandiqdan ovqat olasiz. Jitel turibdi, urmang. Yo'q, jitelni urish noqonuniydir. Va jitel biladi. Va bitta sotuvchimiz borda, avaylamasa bu ham ketib qoladi. O'tgan safar o'zi o'ldirib qo'ydi politsiyachimiz. Jitel. Yana odam qidirdingizmi? Ha, taxminan bir oydan beri harakat. Men ham politsiya bo'lsam bo'ladimi? Sizmi? Sizga narsa. Siz narsani chiqqaningizdan so'ng qamoqni. Men ham harakat qilamiz. Jitelni urmang dedim men sizga. Men hozir uning oldiga o'tyapman-ku. Jitel yomon asabni buzyapsan sen. Chiqishim kerak. Uf. Qoch. Qochmaydi u, qo'rqmang. Mana bu yerdan olsam bo'lmaydimi? Yo, uydan olib bo'lmaydi. Uydan olish noqonuniy. Mumkin emas. Bu yerda ovqat borligini odamlar bilib turadi. Mayli, yuring, endi ovqat yo'q ekan, kirka yasab keling. Qornim yomon ochdi-da. Ha, yuring. Havaniki ham to'q emas. Yuring. Qoch yerga. Menimcha qochmaydi. Man ko'ra yuring Urib ketdik. o'ldiradi. Politsiyani oldida o'ynashmang unaqa gaplar bilan. Bittada tinchitaman. Короче, Tinchitib qorin yomon tutsa, keyin ish qilamiz. Afsuski, men uni o'ldira olmayman. Lekin boshqacha uslubda qochirishni bilaman. Ovlabmi? Hozir zo'r ish qilyapman. Palakat kirkani olib ketibdi-da. Narigi sheringni. Kirka olib kelar. Aytdim, mana shu kirkani tashlab ketdirim. Tashlab ketmayman deydi. Asabni band qiladida bular. Faqat kiyimlar va qilichlar bor ekan. Kirkani olib ket. To'xtang. Siz bu yerdan kirib nimadir oldingiz shekilli. Yo'q. Bu yerga kirish mumkin emasligini qanchadan beri sizga Mana bu aytyapman. tomonda emasmi? Chekkaga o'ting. Siz o'zingizni xonangizga boring. Biz bu ishni politsiyachilar hal qilamiz. Galim. Bo'ling, qarab turing. U hech qayerga ketmasin. Житель larga ham qarab tur, men hozir kirka topdim. La'natiga men aytdim u la'natiga. Olib borib turib, mana molga o'xshaydi. Mana shu molga o'xshatib o'ldiraman. Pallakatga aytdim men unga. La'nat, so'tak. Men sizga ish qilish boraymi? Mana shu yerda turing. Qanday ovozingiz bu yoqqacha kelyapti, bilmayman. Padaringga la'natga necha marta tushuntirish kerak, ya g'aybullaga, pallakat. Kirkani olib ketma, mana bu yerdagi daraxt chopish mumkin emas dedim men unga. Chopishga majbur qilyapti, pallakat. Hali ish boshqaruvchi kelsin, shunaqangi Mana bu yerni beraman. kimdir teshib qo'yibdi. Siz hozir joyingizda turib turing, politsiyachilar hali bormadi. Padaringga la'nat g'aybullaga aytdim men. Teginma dedim. Asabni buzadi biladi. G'aybulla! G'aybulla! Balakat, mana mashinani Meni sirenasini qornim- kim yoqdi, balakat? Sirenani o'chirib qo'yish kerak. Katta guruh kelib qolsa, smetana, tvorog, молоко, yogurt qiladi bizni, balakat. Haybullaga aytdim man. Kirkani olib ketma dabba dedim. Sinmaydi bu ham. Житель, senga qonuniy tarzda javob bermayman. Sir yo'qol ko'zimdan. Ahem, ahem. Kirkani nima keragi bor edi? Ye. Siz ko'rmadingiz, tushundingizmi? Siz hech narsani ko'rmadingiz. Qornim ochdi, balakat. Qorin ochdi. Ketdikmi, ish qilamizmi? Ha, yuring endi, sizga ish qildirmasam. To'xtang, endi man kirka yasab keldim-ku. Nimaga ketyapsiz aqa? Mana bu kirkani ushlang mana. Mana bu yerda buzib boshidan quring. Buzib tashlang mana bu toshlarni. Tomi nima? Hamma yerdan buzing. Mana bu toshlarni o'zini yana boshqa joyga ham buzib tashlamang. Qurib bo'lganingizdan keyin kelarman. Ungacha aylanib turaman. Oy, ish tugadi, tamom, bu yoqqa chiqing. Tezlikda chiqing. Kayf qilib uxlab yotibdilar-yu. Bu yoqqa turingchi. Yuring, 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 gap bor, yuring. O'zi nima sababdan qamoqqa tushdingiz? O'zi nima sababdan qamoqqa tushgansiz? Men qishloqlarning pulini yeganman. Shuning uchun qamoqqa tushdim. Ha. Ha, men ham oldin qamoqqa tushganman shu ayb. Va keyin Kechirasiz. Politsiyachini urish mumkin emas. Sandiqni ochmoqchi edim. Sandiq? Xonaga. Xonaga qayting tezlikda. Xonaga qayting. Xonaga qayting, kelasi safar gaplashamiz. Tezlikda xonaga. Hammaga xayr, obunachilar. Mancha bilan video qo'yilishdi. Hammaga xayr.